O'zi birinchi kelishim bilan men o'yladim, fasadi katta deb o'yladim. Fasadi 16 ekan-da bu yerda. Bu yerda ikkita uy ekan. Aha. Yarim bizdan. Bu qo'shnini sotmasmikan? Qo'shni sotsa ham ashi zo'r bo'lardi-da, bitta. Lekin qo'shni juda zo'r odam. Aha. Biz kiramiz. Aha. Даже devol ham yo'q. Ha, даже devol ham yo'q. Ishonchli odam. Ishonchli odam. Bo'l, shuni bitta adres tushuntiraylik. Toshkent shahar, Bektemir tumani. Mana hokimiyat shunda ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Ikkinchi liniya. Yo'ldan ikkinchi liniya, mana bu Nijiloy turgan yo'l yuzi, bizning qo'limiz shunaqa. Ko'chadan ko'p kirilmaydi, to'g'rimi? Qani bismillahirrohmanirrohim. To'g'ri, lekin borib bitta devor olish kerak ekan-da. Endi ani eski mahallalar, qo'ni-qo'shnilar ahil bo'lgan, bemalol tuz so'rab, men bunday chiqaradi, ertalab turib, qo'shni assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ertalab turib, qo'shni assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzimisiz deb nima proyekt tushirsak bo'ladi bu yoqqa? Xo'p, qani aytchi. 16 fasad. Bitta uzuvchi uchastka yo'q. Uzunasi 3708. Bitta idealniy 4 sotixli proyekt tushadi. Конечно. Kirib keldik. Oldi taraf. Endi binoni hisoblamaymiz-da, to'g'rimi? Bu eski bino olgandan keyin bu yerda 100% buzib tashlashadi. Etagida molxonalarigacha qilib qo'yilgan, xullas ishqibozchiligi qilingan-da bu joyimizda ham molxona qo'ylarni tashab qo'yib, tepasidagi yemxonalarigacha qilib qo'yilgan. Narxini aytaylik, Primoy egalarining nomerini yozib qo'yaylik. Bektemirdan uy qidirgan akalarimiz bo'lsa, mana shu rayondan uchastka quraman deb bosib yuborishsin. Sotiga 23900. 23900 o'tib beradigan joyi bor. Конечно, kelishtiramiz. Kelsan, ko'rsan, suvni tepasida bo'ladi. Har doimgidek Primoy joy egalarining telefon raqami Shunaqa yozaveramiz. videoning описаниесida. Ha.